Dufalak 2-1da qabziyat qaytmasligi uchun faqat ichakni tozalash emas, balki uning salomatligini uzoq muddatga tiklash muhim. Dufalak 1. Ichakni yumshoq tozalaydi. 2. Mikroflora muvozanatini va ichak ritmini tiklashga yordam beradi. Dufalak yumshoq va muntazam. Bo'lmaydi. Ali Karpachcho. Ichib olsang, qolt ichmaydi. Uydagi senga 50 marta aytdim. Ukajonim, piqillama, allama ichayotgan. Mana men ichganda Endi sen ichishing. O'lyapsanmi? Jamshid. Mana shunaqa ichyapti, to'g'rimi? Oxirida qal qilganlaringni. Jigarlar, hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Xo'p, bizada Faraka bilan birgalikda yangicha rubrika. Menimcha 2013 PES hamma biladi. O'ynagan. Faqat kompyuterda, biz hech qanaqa PlayStationda o'ynamaymiz. Kompyuter versiyasida o'ynaymiz. Videoni ko'rib tursanglar juda qiziq bo'ladi. Farakani mazasini qochirib tashlayman. Shuning uchun videoni ko'rib turinglar. Ko'p garilama, jigar. Man Realni, Faraka bo'lsa Barsani tanladilar va bizani birinchi qonli jangimiz boshlandi. Shu bir nima qildi o'sha. Man o'yinchilarni travma qildim. Ha. Tushunmadim, zaminda cho'k. 2013. Zarba! Marhamat. O'qigan. Yo'l 3 хорош. Nima urishtiradi? Rom o'ynab yutish maqsad. Nima u? O'yindan gol uraylik. Ey. Nimadan uryapti hozir? Yo'q, o'sha aytyapman. Hech o'yindan urmadim. Yaxshi, Pique birga bir barbani buzib. Uy, qo'rqitma. Aylantirma, aylantirma, aylantirma. Voy, тупой. Бля, нормально keta olmayapman. Hop, hop, hop. Samuel Eto'o! Ner, ner, ner. Kötü ver. Oxir qochib ketdi bolalar. Bedish. Shu o'ynab o'ynayapti. Hozir anaqaga o'ta olaman. Yalla habibi. Tashlama, tashlama. Shoshma. Ay, qoqli berdim, ey. Tezlashib ketdi, to'xta olmayman. Voy, бля. Хорош, хорош. Хорош. Oo, tiki, taka, kuka, maka, shaka. Voy, tushmas ekan. Nimalar tapir, tupur, tapir. Olib qo'y. Hey! Ba, oyog'ingni ko'tarib. Hech nishtira. Chiqoviga ko'taradi. O'zing katta ko'p shosi. Shuni. Voy, o. Mana injinim fo'ra ber. Ay, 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 ay. Ay, ay, ay. Kirgizmaymiz, kirgizmaymiz. Olib qo'y. Bo'ldi, kutamiz. Kutib ol. Хорош jigar. Хорош jigar. Voy. Kimdi? Kimdi? Oy, kimdi? Oy, kimdi? Voy! Voy, вообще 10 minut kam qilib qo'yibsiz. 20 Qilib qo'yishimga sabab qoldi. Стрелка dan qiyinroq bo'lsa. Estraga kirib ketyapti. O'tmaganini qara, nimaga o'tmaydi? Nima ularga beryapti? Voy, nimaga tepmadi? Ana Ishdan chap qo'yaman. Oy, oy это, oy это. Nima? Ha? Yana kirsam bo'ladi. Endi встречаем. Всё, встречаем, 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 встречаем. Встречаем. Yaxshi. Встречаем. Встречай, встречай, встречай. Voy! Abduqodir Rusanov подкат. Hammasini tiqib oldim zashtaga. Joy yo'q u. Bo'lsa urib tashlashadi. Ha, Messi'larga chichib tashlading jigar. Offside. Voy! Yaponcha. Bittada bildim. Yo'q ekan. Uy, penalti. Yo'q. Penalti bo'lishi kerak. Tepgandan chopdi. Messi, san gol qilolmas ekansan degan. Bilmayman, shuning uchun boshqa bolaga yaxshi. Voy, qanaqasiga? Birga bir yana. Hoppa! Farqmi? Voy, qizil. Там пошел. Уже все классно. Давай. Ha, shoshma, bilmadim. Kam tepdim даже. Voy, nimaga bular unaqa? So'radi-yu Iniesta. Emas bu. Van chalmoqsin-da. Bilmayman. Nimaga urmadi? Voy, ishlamayapti. Orqaga. Kutib olamiz, jigarlar. Oy, kirgizma, kirgizma, kirgizma. Kirgizma faqat. Kirgizma. Voy! Rahat oyog'ini. Bir chinnim senda uxlab boshing yoz. Ishla. Ha, voy, nimaga tepdi? Birinchi o'yinda Fara 1-0 hisobiga yutdi. Endi ikkinchi o'yinda Fara Braziliyani, men bo'lsa Portugaliyani tanladim va bizani ikkinchi qonli jangimiz boshlandi. Biz rozi. Neymariddin pas beradi. Coutinho, Alex Sandro yo'qotdik hazamni. Olib chiqmoqchiman, men chiqmayman. Siq, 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 kiraylar. Bo'ldi, oldik. Oldik. Yo'q, yo'q. Hop, Neymar birga bir. Ey, qanaqasi uribdi, jinnimi bu? Hay! Saytga chiqishga ulgurib qolibdi. Voy, Vinicius. Vinicius! Oy. Oy. Golni o'ylab. Mana. Aylantir. Olib qo'y. Красавчик. O'tmaganini qara, degan cho'mas berasan. Kecha. Xo'sh, armani bermaymiz. Yo'q, offside. Yo'q, offside. Tep. Sal moslashib olish qiyin bo'ldi yana. Hozir ozgina o'ynaylik. Shu bilan o'yin tugaydi. Berri. Oy! Ichib oldik, ajoyib, jigarlar. Hop. Qashshoq. Xo'sh, qashshoq. Chopmasdan olgin, chopmasdan olgin. Nima qilasiz? Chopadigan taktikasini o'zi bosinglar, biz ham chopib. Koptomanda o'tirib turman, sen qanaqa chopding? Shunaqasi ham bo'ladi. Ana bunaqasi ham bo'ladi. Nima kutyaptim, uncha Voy, qarang. Shunaqa bo'lyapti. Kamera yoqilgan bardak bo'ldi. Ha, kech qoldim. Voy, nimaga noto'g'ri bosib yubordi? Noto'g'ri bosib yubordi. Dumaloq bosib yubordi. Rostdan. Ha? Boshqa Adashgan. Bermang unga. Boray. O'ynagi. Спокойно. Birinchi taym tugadi, jigarlar. Давайте, ketdilar. Voy, yana boshlanib to'ldirib. Voy. Chiqma. Boladan pas bera olib chiq. Sircha. Sircha. Ey, chalmalari yarabdi жёлтый. Baray. Voy, qarang. Ketdik, jigarlar. Voy, bunaqa ham o'tdi. Nima deb o'ylaysan? Golmi, gol emasmi? Voy, nimaga ilmadi? Jigarlar, sizlar uchun. Ha, maymun, ha. Eskidan bo'lgan ekan. Zo'r. Ana, fon qo'yolsang bo'ladi. Chichqon, undan ko'ra tepmashtir, ha. Kontratakada ushladik, jigarlar. Hozir ikkinchi marta yana ushlaymiz. Shu bilan kamida 3-0 qilmoqchimiz. Braziliya kuchliligini biz hammaga bildirishimiz kerak. Boray, Danilo. Ha, o'ynaganmiz-ku. Voy, nega tepasidan yotgan joyiga. Offside yo'q. Namchi tez harakat qilyapti. Silveraga yomon chopadi. Ana o'sha. Ana endi chop, Silva. O, тупой! Stop, блядь! Shundoq. Kayf qildim lekin. Nima qilib berish kerak? Voy, nima yeraman bu deb qo'y. Jinnim. Ketdi Firmino. Fabinho. U o'tdi. Tepmadim, tepmadim, nega tepmadim? Yopishib olgan bu. Yo'q offside. Yo'q offside. Ket. Ha, anaqaga. Keyin. Nimaga? Man nimada o'ynayman? Urolmas. Eyvallah, birinchi gol. Anchadan beri mana bunda o'ynasam, qanaqadir ko'proq gol uraman. Bilmayman, mana bunda o'ynaganimga birinchisi bo'lganiga qo'llab-quvvatlab yuborasizlar. Qo'llab-quvvatlab olasizlar. 2-3 qizlarni shuncha qo'llab-quvvatlash kerak. Zo'rg'a yutasiz, o'ynash bilmaydigan bo'ladi. Voy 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 voy. Oxirida. Voy, chopanoz. Chopanoz. Hop, kirding, kimga berasan? Zamah qilasan. Mana chalyapti. Jinni bu. Yana bir paxta. Voy voy voy, kontoga nima? Nima bu? Jinnimisan, jigar? 90 va yana nechami? Jinnimisan, hali? Oy. Yana necha? Yutarmikan? Ye. Chapa birovnikiga. To'xtab Voy. Voy, nima bu? Nima bu barda? To'p o'ynayapmiz. Mahalla futboli ikkinchi liga. Ikkinchi ligani o'ynayapti. Voy, emas, achchiq xohlagan odamga beryapti. Liniyani tuzmaymiz. Nima tepishimi? Voy, soch qarang. Yopishtirib qo'ygan. Kesib sochini. Ha, Ronaldo ochini. Nogiron. Axir o'ziga man kimga berdim? Двойная diviziya. O'sha bo'ldi. To'g'rimi? Voy, janim. Offside yo'q. Ey, qani, qani, ey, gol ketadi, gol ketadi. Qani gol? Mana gol. Fore. Voy, shunaqa. Charchab ketdi. Yutqizsa o'zi bir marta yutdi o'zi. Yo'q. Bir marta yutdingiz o'zi. Xohlasa uchinchi o'yin ham o'ynab qo'y. Bolalar, hozir shu sostav bilan endi revansh bo'ladi. Tayyormisiz? Davay, ketdi. Hal qiluvchi o'yinmi? Qaysi jinnimisan? Voy, birga bir chiqib ketdi. Top, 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 top. Voy, g'olib ketdi o'tdi. O'rta qo'l bo'lib ketdi. Oy! Biz bitta uramiz, bitta tepamiz, bitta uramiz. Voy, Ronaldo chiqib ketdi birga. Voy, красавчик. O, jindimi bu? Ronaldo nima qilsin? Biz bitta tepmoqchiman. Voy. Zo'r voy bular. Kautini bunimcha katta. Парковый kaut. Aylanishga berib, hop, slepacha. Voy, ras. Свисток ka o'yin tugashiga emas, solga ber. O'yin tugadi-yu, rahmat, gol urib kelamiz. Eng qizig'i bitta ham gol qilmabsiz. Nimada? Voy, voy. Man senga hali удар kerak emas. Senga hozir ko'rsataman удар. Ne senga удар? Shu kerakmidi? O'roz Ronaldo bir-biri bilan talashib yuribdi. Oy, oy, Grot Ronaldo xo'rom. Mas beraman Krayga. Siq, siq. Oy! Tashlay. Voy, nimaga Fernandes? Bananas deb eshitaman. Bananas. Iya. Qarang, qarang, qarang. Voy, voy. Sani ko'rdi, dada. Offside. Offside yo'q ekanmi? Yo'q ekan. Voy! Qo'yamiz, nuqta qo'yib qo'yamiz, sol nuqtani qo'yadi. Yo'q, qo'yma, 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 hazillashdim. Qo'yma. Voy! Ha, bitta gol yo'q. Yelkam. Voy! Ko'pga короче bizga tushyapti. Nima bo'lsa? Yo'q. Отбор qilolmayapti. Voy, voy, voy. Yaxshi. ثنائية من ابرز ما يكون في عالم الدفاعات العالميه. Блять, birga bir olib yuryapti, so'ska. التوقيت التوزيع. Давай! Voy! اشمل تحياتي مشاهدينا والى Man tepmaydi o'yladim. Ah, qarang. 11 tubdan 8 tasi to'p. Stop. 5 tuzakda stop. Yana dapalgacha. في كل لحظه تمر، في كل دقيقه تعلمه تطبخ على نار هادئه. Jigarlar. Ideal. Sizlar uchun bitta like bosamiz. Ideal, ideal kirdi. Avval qarang. O'ngga tortdim. Yine o'ngga tortdim, chapga tortdim, tiqib aka. Zo'r zonaga chiqib qoldi. Ishda. Yo'q ekan. متابعينا في هذه القمه الكرويه. Sakrachga. Oy! Alisson Nanesh. Unga demadim. Ajoyib jigarlar. Yana bitta daymoz o'ynaymiz. Uni ham uramiz. Shu bilan bo'ldi. Bugungi kun qahramoni biz bo'lamiz. Давай, chiqani. المباراه نتبع بكامل اسرارها. Yo'q, top-toza. Ishtirok bo'ladi. Ideal подкат. Подкат o'rganmoqchi bo'lsanglar, kaminaga murojaat qila olasizlar. فينيسيوس جونيور. Ber birga bir. Ash! Ash! Mayli, roziman. Ber qizil, ber. 7 gacha mumkin o'ynash o'yinchi. Yomon qildim, yomon qildim, uzr. Oy, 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 oy. Chiroyli gol olmayman. Ronaldo. Yugur. Voy. Uy, бля, pas ber qizg'anma. Voy, biz hujum qilamiz. لكن كره القدم لا Tugadimi? Braziliya yutdi. نتمنى اجمل Общий счет bo'yicha 2-1 hisobida Faraka yutdilar. Maksimalniy videoga like bosib qo'llab-quvvatlab tursanglar, keyingi videoda Farakani mazasini qochirib revansh olamiz.